Maşallah necha pul qildim bolam, maşallah. Ha, tanga. 79 qilib beray bo'ldi. 99 qilsak bo'ldi, lekin hammasi 106 pislik mollaydi bu. Munda ma yog'liqni o'zi qaytadi bunda bundoq kelgan bu nima? Boshda chiqdi. Nusxasimi? Ha. Bo'ldi qal endi 49 69 ekan. Yo'q, 79 lam qilib beray. 79 lam mi? 90 ning ichi. Ha, ishdan ish qildik. 79 qildim. Mana 79. Ikkisi o'xshash. O'xshash. Xo'sh, undan makan sarilcha. 39 qilib beray. 30. Ha? Sizga 39 raqmini, siz yurakni besib 39 raqmini yo'llag'ili 39 ga qilib beray. Men sizga desangiz man qilib berib sizga 30 raqam yo'llaganlar ha, mana. Mana Sizga 39. Ha, mana kansarni mana ko'rdingmi? Oldin 59 faoliyat qilib bergan molim shu. Endi necha pul qildim? 39 qilamiz bu. 39 qilamda. Bozor bek chiqdi, pulash. Men mana kansarni mana. Uni 69 qilib beray. 69 ma? Mana galla har xil aylanib ekan, men 69 qilgan bo'ldi. Endi tugdim ba mena, tugda. Ba. Qach ba? Mana 59 qilib beray, majozillam inshaalloh. Ha, mana bu xurmishdan ekan bu. Kan xurmish. Bu iliqa, buni iliqa yog'chilik emas ekan, yog'chilik shug'ullangan qizlar, lekin iliqa oshpaz qizlar. Aytib aytib kiymas. Ha, undan keyin iliqa qassob qizlar, yog'lab qilsam bundan da aytib bo'lar ekan. O'g'avol kes bilaman. Bular. Bo'lar, o'g'avollar kelganlar bo'lsa yo'llab qo'yinglar. Men dabozor bir o'g'avolni kelib ko'rdim. Ana hozir ko'rdim. Shunaqa qizlar ko'rdingmi? Ya dabozor usul qara qizlar, unaqa akishni. Voy, biz kiyib hozir akishdan tortib, akish xotin ishlab kiyma armaydi ekan. Men yo'q kiyimimga. Shu sizlar kiymaydi ekan. Sizdan boshqa emas kiyib. Qash unda Alloh qasam, bu yerning adresini deb faoliyat vaqti Muslimdan chiqib necha kungacha? 10 kun qilib beray. 10 kun jani 10 kun chiqib. Xo'sh, unda Alloh qolsa, ma chapan Alloh qolsa, qaba doim ma adres. Ma chapanning har qanday 199 bo'ldi deydi. 199 pul. O'shalig'ini valifa berma. Valifa beramsiz? Ha, ber. Keldik. Unda Alloh qolsa, adresni Yanmayma bo'ldi. Yanmaydi ma qizil. Yanmaydi. 1000 gradus yandigan qizil ma. Ma qizil 2000 gradus. Ashtava. Sizni qo'llab kelganlik beryapmiz Ha, ma'qul, ma'qul. Yuragim jiq desa yetib boradi. Adresi bizning Abdullaya mana mau gulluq bilmaydi. Yanton binosi Otish Kavsonda o'tib barim pekat ozroq mangzaq Oqko'ngillar samsxonasi bilamiz. Shuning yendiki yana ikkinchi qavatdagi 1000 pason deydigan misha, shu undal misha kelsiz.